bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev rasmiy tashrif bilan mamlakatimizga kelgan gruziya bosh vaziri irakli garibashvilini qabul qildi uchrashuvda ikki mamlakat o'rtasidagi amaliy hamkorlikka doir eng avvalo transport va logistika savdo sanoat kooperatsiyasi sohalarida qo'shma loyiha va dasturlarni ilgari surish istiqbollari ko'rib chiqildi tranzit salohiyatini shu jumladan mamlakatimiz yuklarini tashishda poti va batumi portlari infratuzilmasini samarali ishga solish masalalariga alohida e'tibor qaratildi o'zbekiston va gruziya hududidagi erkin sanoat zonalarida yaratilgan qulay sharoitlarni hisobga olgan holda to'qimachilik elektrotexnika oziq ovqat farmatsevtika va boshqa tarmoqlarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun imkoniyatlar mavjudligi ko'rsatib o'tildi bundan tashqari madaniy gumanitar almashinuvni faollashtirish va sayyohlar oqimini oshirishda ikkala tomon ham manfaatdor ekani qayd etildi ikki tomonlama hukumatlararo komissiyaning navbatdagi yig'ilishini o'tkazish hamda o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirish bo'yicha yo'l xaritasini qabul qilishga kelishib olindi